Mani o'yinimni ko'rgan odamlar bu o'lmasa kerak deb o'ylaydi. Lekin men ham odamman, xato qilaman. O'zim xohlab emas, Alloh xohlagan uchun. Agar xato qilish odam o'zini qo'lda bo'lganda hech kim xato qilmasdi. Bo'lmasa mana bu vaziyatni ko'ringlar, shuncha optim bilan oddiygina xatolarga yo'l qo'yishim mumkin. Misol uchun ko'rgansizlar, shuncha tezligim, reaksiyam bor. Misol uchun men bu vaziyatni shakda yaxshi eshitaman, lekin eshitmay qolganman. Mana bu holatda ham xuddi shunaqa. Shunchalik optimdan kelib chiqib, yana sizlarga aytaman, xatomda o'zingizlardan qidiringlar. O'shanda o'yinlaring o'sadi. Nafaqat o'yinda, hayotda ham bir ikkita o'lib qolsa va men bunaqa xato qildim-da, va men bu krizalik qildi, shuning uchun o'ldirdi. Mamni arjasi mamnaqa ekan, shuncha uchun otib qo'ydi. Ey birodar, mana shunday vaqtlarda otib ketgan odam so'yib ketgan. Bir ikkita pes panetkaga yozib nima qilasan, Allohga qo'shib to'ding. Jinni o'zi seni kelib chiqishini Alloh yaratgan bo'lsa, bir qoshiq suyuqlikdan odam qo'ygan bo'lsa, sen aralashtirishni xohlaysanmi, xohlamaysanmi, hammasi Alloh qo'lida. Endi mendan ham eshitishinglar mumkin, o'lib qolgan paytda men o'ldirgan paytim, "Vo, men bunaqa qildim, va men zo'r harakat qildim" deyishimni eshitishinglar mumkin. Bu narsa xursandchilikdan, azartda aytiladigan narsa. O'lib qolganda baqirishim xuddi shu azartdan. O'sha vaziyatda nimadir so'kinsalar ham, xursand bo'lsalar ham, shu topib bilasizlar, hamma narsa Xudodan. Sen kimnidir o'ldirib qo'ysang yoki seni kimdir o'ldirib qo'ysa, sen opti emas, uni opti emas. Bu narsa bu aytgan narsam. Mana opit, 6 yillik opit qani bu yoqda ish bermayapti, mana otayotganlar.